Rossiyada ishlayotgan musofirlar diqqatiga. Agarda siz registratsiya, INNS, trudovoy договор, уведомление, sertifikat va barcha hujjatlarni qilib beradigan inson qidiryapsizmi? Unda ekraningizda turgan 7 kodi bilan 921-673-2222 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Rossiyaning qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar barcha hujjatlaringizni to'g'irlab beradi. Qo'ng'iroq qiling hamda foydalaning. Rossiya qo'shinlari Kupyanskdan haydab chiqarildi. Ukraina rasmiylari payshanba kuni Rossiya qo'shinlari shimol-sharqdagi Kupyansk shahriga qisman kirganini, ammo orqaga haydalganini aytdi. Shaharning harbiy fuqarolik meri Andrey Besedinning so'zlariga ko'ra, rus piyoda askarlari shaharning ayrim qismlariga kirishga uringan, biroq ularning mashinalari yo'q qilingandan keyin chekingan. Alohida bayonotda Ukraina rasmiysi Kupyansk to'liq o'zlarining nazorati ostida qolayotganini, ammo uning atrofida janglar davom etayotganini ta'kidladi. Kupyanskda rus qo'shinlarining borligi haqidagi taxmin haqiqatga to'g'ri kelmaydi, deyiladi xabarda. Ukrainaning shimoliy Xarkov viloyatining sharqida Oskil daryosi bo'yida Xarkov shahridan 120 km sharqda va Rossiya chegarasidan 45 km janubda joylashgan Kupyansk urushdan oldin 27 ming aholiga ega bo'lgan muhim temir yo'l kesishmasidir. 2022 yil fevral oyida u Rossiya qo'shinlariga taslim bo'lgan, ammo 2022 yil sentyabr oyida Ukraina tomonidan qaytarib olingan. O'shandan beri dushman shahar va aholini qaytarib olishga urinib ko'rdi va ular muvaffaqiyatga erisha olmadi, dedi Besedin. Ukraina kuchlari Kupyanskni ushlab turishiga ishonch bildirib, u yerda bir necha majburiy evakuatsiya byurog'iga qaramay 4000 ga yaqin tinch aholi yashaydi. Rossiya Ukrainaga hujum boshlaganining 1000 kuniga bag'ishlangan bayonot e'lon qilindi. G7 Ukrainani qo'llab-quvvatlashini yana bir bor tasdiqladi. Yetti guruhi rahbarlari Rossiya bosqini sharoitida Kiyevni mustahkam qo'llab-quvvatlashini yana bir bor tasdiqladilar. Bu Ukraina prezidenti Zelenskiyning kelasi yili urushni diplomatik vositalar bilan tugatmoqchi ekanini aytganiga to'g'ri keladi. Yettilik guruhi, ya'ni G7 yetakchilari Ukrainaga bostirib kirgani uchun Rossiyaga og'ir xarajatlarni yuklashda davom etish va'dasini takrorladi. Kreml o'z qo'shnisiga hujum boshlaganining 1000 kuniga bag'ishlangan bayonotida ular sanksiyalarni eksport nazoratining va Moskvaga qaratilgan boshqa samarali choralarni davom ettirishlarini aytishdi. Bayonotda nima deyilgan? Liderlar Ukrainaga suverenitet, erkinlik, mustaqillik, hududiy yaxritlik va uni qayta tiklash uchun kurashda yordam berishda birga ekanliklarini aytishdi. Bayonot aytilishicha ular Rossiyaning harakatlari dunyodagi zaif odamlarga ta'sir qilganini ham tan olishadi. Katta yetirikda AQSh, Kanada, Yaponiya, Fransiya, Germaniya, Italiya va Britaniya kiradi. Hozirda Italiya guruhga raislik qilmoqda. Zelenskiy urushni 2025 yilda tugatmoqchi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Donald Tramp bilan urush tezroq tugashini kutganini aytdi. Shu bilan birga shanba kuni radio orqali bergan intervyusida kelgusi yilda bu urushni tugatishni ta'minlash uchun hamma narsa qilinishi kerakligini aytgan. Uning aytishicha mojaro diplomatik yo'l bilan hal qilinishi kerak. AQShning yangi saylangan prezidenti bir necha bor Ukrainadagi urushni tezda tugatishga va'da bergan. Biroq hozircha buning uchun qanday usuldan foydalanish haqida batafsil ma'lumot bermagan. Kiyev va Rossiya o'rtasidagi diplomatiya har qanday holatda ham to'xtab qolgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin agar Kiyev Moskva bosib olgan Ukraina hududini topshirsagina Ukraina bilan muzokaralarni qabul qilishini aytdi. Zelenskiy buni to'g'ridan-to'g'ri rad etdi. Kremlning bildirishicha Putin juma kuni Germaniya kansleri Olaf Scholz bilan telefon orqali suhbatda ham bu tarafni takrorlagan. Rossiyaning Kursk viloyatidagi muvaffaqiyatsiz hujumi. 16 noyabr shanba kuni Telegramda Ukraina qurolli kuchlari quruqlikdagi qo'shinlari qo'mondoni general-leytenant Aleksandr Pavlyuk ma'lum qilishicha, Rossiya qo'shinlari Kursk viloyatida hujum harakatlarini amalga oshirishga urinayotganda 17 ta texnikani yo'qotdi. Hujum harakatlarini o'tkazishga uringan dushman 17 ta texnikani yo'qotdi, faqat minalar portlashi tufayli, deb yozdi u. Ukraina generalining so'zlariga ko'ra, bu yo'nalishda 12-chi alohida qo'llab-quvvatlash polki mutaxassislari va Ukraina qurolli kuchlari quruqlikdagi qo'shinlarining boshqa qismlarining muhandislik, sapyor bo'limlari tomonidan professional ravishda jihozlangan mina portlovchi to'siqlar tufayli Rossiya texnikasining 30% ga yaqin harakatlanishda yo'q qilingan.